Jamg'armangizni bankda saqlash va uni ayirboshlash bilan bog'liq operatsiyalarni amalga oshirishda qulaylik, imkoniyatlar yetarli. Xususan yana bir yangilik, Markaziy bank valyuta ayirboshlash bankomatini izlash bo'yicha Telegram botini ishga tushirdi. Aytaylik, valyuta ayirboshlash zarurati paydo bo'ldi. Lekin siz turgan hududning aynan qayerda valyuta ayirboshlash shoxobchalarida bankomatlar borligini bilmaysiz. Endilikda buni osongina telefonlarimiz orqali amalga oshirishimiz mumkin. Buning uchun esa o'z avtovosh botga kirishning o'zi kifoya. Haqiqatan ham oson, qulay va tezkor. Hozirda mamlakatimizda kun-u tun rejimida ishlovchi 740 dan ortiq avtomatlashtirilgan valyuta ayirboshlash bankomatlari ishlayapti. Ushbu bot barchasini bittada jamlagan. Shunchaki o'zingizga yaqin hududni tanlang. Bot sizga barcha manzillarni taqdim etadi. Bugun kunda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018 yil 23 martdagi bank xizmatlari ommabopligini oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar qarorlarini ijrosini bajarish maqsadida hududlarda kun-u-tun rejimda ishlovchi valyuta ayirboshlash bankomatlari tashkil etildi. Hamda ular jismoniy shaxslarning naqd chet el valyutalarini milliy valyutaga ayirboshlab berib kelmoqda. 2018 yilda mazkur bankomatlar jismoniy shaxslarning naqd xorijiy valyutalarini 5 million AQSh dollariga ekvivalentida xarid qilgan bo'lsa, bu ko'rsatkich 2019 yilda 92 million AQSh dollarini tashkil etdi hamda joriy yil boshidan hozirgi vaqtga 64 million AQSh dollarini tashkil etmoqda. Bu ko'rsatkichlar o'z navbatida valyuta ayirboshlash bankomatlarining aholi o'rtasida ommabopligi kun sayin ortib borayotganidan dalolatdir. Yana bir jihat, yurtimizga tashrif buyurgan turist va investorlar eng avvalo ishni valyuta ayirboshlashdan boshlashadi. Demak, ushbu jarayon bilan bog'liq qulayliklar mamlakatimizda ichki turizmni rivojlantirishga ham xizmat qiladi.